Assalomu alaykum, obunachilar. Mana navbatdagi ikkinchi darvozamiz. Oltinsoyga olib kelib o'rnatdik. High-tech ikki qavatli darvoza. Лист lari 1.8. Suyagi 6 ga 4 2 1, o'ng o'ng 3 стена dan. Taylari швеллер. Нержавейка yopishtirilgan. Установка jarayoni. Lari. Mana shunaqa darvozalar kerak bo'lsa, ha, замок lari hech ochganimiz yo'q. Bo'lsa чётко narxlarda qilib beramiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Подписка ni ayamanglar. Obuna bo'lishdi. Shu nomerlarga aloqada chiqaverasiz. Bizni jiyan kulyapti, video съёмка miz endi 2 kun bo'ldi ochganimizga, endi gapirsak salgina не то xafa bo'lmaysizlar. Tishini tishiga qo'yib o'tiribdi, kulmoqchi bo'lyapti. Endi hammasiga chidaymiz. Negativlarga, hammasiga chidaymiz. Tonna. Biroq ham